alaykum, hörmətli prezidentimiz Şavkat Mirziyoyev, Miromanovich Mirziyoyev. Mening sizə şəxsən müraciət qilishimdən başqa ilojim qalmaganligi tufayli sizə müraciət qilmoqchiman. Mana Qızılsuv daryosi. Mana men hazır Qızılsuv daryosining oqim bo'ylab o'ng tomonida turibman. Mana mening baliqxonam ham oqim bo'ylab o'ng tomonda turibdi. Uni keyin ko'rsatamiz. Hozir Jenov tuman sobiq hokimi Pardayev tomonidan chiqarilgan qaror bo'yicha, ya'ni qaror chiqarishdan oldin tuzilgan bayonnoma bo'yicha 8 ta odam qo'l qo'yib beryapti, pechat bosib beryapti. Jenov tuman Ikrom Saitov xususiy korxonasiga 2021 yil 12 aprelda ajratilgan qaroriga asosan bayonnoma yer ajratilsin deb qaror chiqaryapti. Qarorda hech qanday yer ko'rsatilmagan, ammo bayonnomada ko'rsatilishi, yozilishi bo'yicha Denov tumanida oqib o'tuvchi Qizilsuv daryosining oqimiga nisbatan o'ng tomondan yer ajratilsin deyilgan bayonnomada. Bayonnomada o'ng tomon degandan keyin bayonnomada yozilishi o'ng tomon yozilgan bo'lgandan keyin mening hozir oqim bo'ylab nisbatan turganim oqim bo'ylab nisbatan degandan keyin o'ng tomon mana bu tomon hisoblanadi. Mana men ko'rsatyapman o'ng tomon, mana men oqim bo'ylab o'ng tomon emas, oqimga nisbatan o'ng tomon deb yozilgan qarorda. Lekin sudya Mustafayev degan bir insonga men ko'rsatyapman dalilni oparib, u mening dalilimni inobatga olmayapti. Chunki da'vogar vaqtida bergan arzasida xuddi mana shu men aytgan oqimga nisbatan o'ng tomon degan bayonnomani yashirgan, bayonnomaning o'rniga boshqa o'zining bayonnomasini bergan. Sabab unda ko'rsatilmagan, bayonnomada ko'rsatilmagan, chunki oqimga nisbatan o'ng tomon deb bayonnomada ko'rsatilgan bayonnomani yashirib qo'yib o'zining bayonnomasini beryapti. U bayonnomada ko'rsatilmagan, haqiqatan oqimga nisbatan o'ng tomon, oqim bo'ylab o'ng tomon deb menga majburan sud qilib, meni hech qanday dalil isbotsiz meni mana baliqxonam tortib olmoqchi bo'lyapti. Mening baliqxonam esa daryo bo'ylab, oqimga bo'ylab o'ng tomonda. Marhamat, ko'rsataman joyimni. Mana mening ko'lim daryo oqimiga bo'ylab o'ng tomonda joylashganligi sababli mana shu ko'lda 2005 yili Qizilsuv daryosi toshib, mening uyimni butunana ko'rinadigan uylarimni qarang, qanday ahvolda bo'lib qoldi. Uyimni tirbagacha butun suv olib ketganligi sababli mening kadastrim, chunki 2080 yilda menga kolxoz raisi yer bergan shu yerdan, Denov tuman hokimining qarori bor. 2084 yilda men shu uyimni kadastr qilganman. Kadastr bo'yicha mening umumiy yer maydonim 20/60 desatik bo'lgan. Mana shu hozir endi menga bor yo'g'i 8 metr yer qolgan mana shu hovlim, uyim joyda. Mana bu ko'rinib turgan mana bu to'proq toshlarni men tosh toshib 100 milliondan ziyod xarajat qilib mana shuni ko'tardim, mana shuncha ko'tardim, lekin bu yoqqa ilojim yetmayapti hozir. Endi mana shu ko'limni ham 2022 yil qo'shnim, mana bu tomondagi qo'shnim uyini sotib, birovga sotdi uyini, bir boshqa bir kishi uyini sotib oldi. Va shundan keyin 2022 yil iyul oyidan boshlab mana shu baliqxonam tortib olmoqchi bo'lib meni sudga beryapti. Sud Denov tuman fuqarolik sudi sudyasi bu Mustafayev bo'lsa, mening dalillarimni umuman inobatga olmadi. Buni ko'rsatgan mana chizig'idan chiqmasdan menga ko'rsatilgan xuddi boya aytgandek bayonnomalarni yashirib, bayonnoma ko'rsatmagan sudga, sudyaga ko'rsatmagan o'sha bayon, men ko'rsatgan bayonnomani, boya boshlatgan bayonnomani. Mana endi shu bayonnoma asosida mana shu hovli joy, mana shu baliqxona, mana shu qilingan daraxtlar menga tegishdi. Mana qarang, daraxtlarimni sindirib kesib tashlagan mana bu inson, hozir shu sotib olgan odam. Bu odam aytadi, men qaror chiqarib olganman deyapti. Lekin faktishki chiqarilgan qaror buning nomida emas-ku. Bu o'zi 2022 yil kelgan bo'lsa, Denovga mana bu yerga chiqarilgan qaror 21 yil Ikrom Saidov nomiga chiqarilgan. Bu qanday qilib bu men qarorim menga chiqqan deb qaror egallab olib 3 yildan beri meni sud qildi. 6 marta meni sud qildi. 6 marta sud qildi, lekin hech bitta sudya haqiqiy mana shunga seniga olsinga deb bermagan. Faqat berilsin,
halaqit qilinmasin deyapti. Bu yer axir bu banagi qarorda yozilgan yerda hech qanday anov bu yer uning hisobiga kirmayapti-ku. A Mustafa Sizya bo'lsa banagi bayonnomaning o'rniga bu Ikrom Saidov xususiy korxonasining boshlig'i boshqa bayonnoma beryapti, o'sha bayonnomani o'qib meni sud qilyapti. Yana nima deyapti? Sudning boshlanishi 26 martda boshlandi birinchi sud. Sud qoldirildi. 5 aprelda sud boshlandi, sud qoldirildi. Chunki 5 apreldagi sudda men aytdim: "Ey hurmatli sudya, siz buniga qarang, buni pechatni o'qing. Pechatda nima deb yozilyapti, qarang. Yer ajratilish bo'yicha pechat bor haqiqatan. Boyagi qarano chizmasini chizib beryapti. Chizmada nima deyapti? Chizmada yozilishi bo'yicha mana shu chizma boshi baliqxona shu odamniki deb beryapti. Mana bu baliqxona esa tortib olindi deb yozyapti. Pechatda esa hokimning qarori bilan chiqarilgan qarorda Rasattarov degan hokimning arxitektori mana shu qaror shu tomondan berilgan deb pechat bosib tasdiqlab beryapti kadastrda. Shu qaror bo'yicha kadastr pechat taqdim qilyapti. Axir bu Qizil suv mana ko'rdingiz. Qizil suv zonasi deyapti 100 metrdan 300 metrgacha bo'lgan joyda Qizil suv muhofaza zonasiga kiradi. Muhofaza zonasiga kirgan joyda kadastr qilish mumkin emas deb yozib beryapti. Lekin kadastrchilar ko'zini qishaytirib xohlagan tomonni qilib beramiz deb kadastr qilib beryapti. Faktiki kadastrga boryapman, kadastrga dokument berishim yozib beryapti. Kadastr qilindi, kadastr qilinmadi. Bu anavi bo'ldi, bu manavi bo'ldi deb umuman bir bo'lmagan narsalarni yozib beryapti. Bu mumkinmi shunday qilishi? Hurmatli prezident, 2005 yildagi Qizil suv daryosi toshib meni yerimni, tomorqamni butunlarni olib ketgandan keyin men shu tomorqamni shu kadastr qilingan joyimda qilgan baliqxonamni tortib olaman deb mana 3 yil 4 oy bo'ldi mana hozir. Iltimos sizdan menga yordam qilishingiz kerak. Men o'zim aslida Surxondaryo viloyati Denov tumanida tug'ilganman. Denov shahrida shu yerda tug'ildim. 80-yil ichida ko'chib keldim. 1979 yil Afg'onistonga chaqirdi meni. Afg'onistonga bordim, Afg'onda xizmat qildim. Men asli Afg'oniston jangchisiman, baynalmilalchi jangchiman. Hozirgi kunda pensionerman. 73 yoshga kirganimda meni Denov tuman sudyasi Mustafayev hech qanday dalil isbotsiz meni mana sud qilyapti degan keyin yana yozyapti. 680 ming to'laysan bosh to'lovini. 300 necha ming to'laysan qarorni, shu qarorni shu ishning hammasini sen to'laysan deb menga qog'oz yozib beryapti. Shuncha qilgan ishi yetmagan edi, noqonuniy ishlar yetmagan edi. Sizdan iltimos, hurmatli prezident, bitta kambag'al yigitni shunchalar xo'rlashiga yo'l qo'ymang. Iltimos sizdan, iltimos qilaman, yana ham iltimos qilaman, hurmatli prezident sizdan. Mening qonunni ko'rib chiqishlaringizni so'rayman. Davlatning yozib bergan qonun qarori bo'yicha Mustafayev bo'lsa, davlatning chiqargan konstitutsiyasi yozib qo'yibdi. Ey, O'zbekiston konstitutsiyasi har qanday insonni qo'riqlaydi deb yozib qo'yibdi. Lekin Mustafayevning qarori bo'yicha hech qanday qo'riqlashga hech kimning haqqi yo'q. Chunki Mustafayev rais sud. Mustafayev sud bo'lgandan keyin uni qanday keyin o'sha agar ko'rsatgan sudya agar shuni haqiqatdan boynaq qonun bo'yicha menga berilgan boynaqa bayonnomani o'qib ko'rganda edi, balkim o'zgararmidi. Lekin u o'qimadi, chunki boshqa bayonnoma unga berilgan uning o'rniga. O'sha bayonnomani o'qiyaptim, ko'rsatgan sudya Mustafa meni sud qilib mana ochdi. Men apellyatsiya sudiga bordim, berdim sudga. Sudda ko'rsatdim, o'ng tomon dedim, chap tomon dedim, ko'ringlar, o'qinglar, sizlar o'qib ko'rsatamasiz, sizlar o'shda ko'rsatgan sudya, ey sen kimsan o'zi deganday qilib, seni bu qaroring chiqa o'tmaydi, bor ketaver deb meni yana shu eski joyiga qoldirildi deb qaror chiqarib berdi. Iltimos sizdan, shularni hammasini o'zingiz tekshiringizga olib, tekshirib menga javobini jo'natsangiz. Prokuraturaga yozib berdim, Denov prokuroriga. Denov prokuroriga 2 xat berdim. Bittasi 5 iyul kuni, bittasi 12 iyul kuni. Hozir 5 marta borgan bo'lsa, 5 marta ham qaroringda yozding, arzangda men birovni Denov tuman ichki ishlar IB-ga jo'natdim, ikkinchisini kadastrga jo'natdim deyapti.
İyibiga boryapan, iyibiga hatımının hakkı hiç kandayı dalil ispat yok. Kayırga hiç kayırga yazılmadan, hiç kayırga yok o karar. A kadastırga bağırdım, kadastır etti, düşanmıkını gelin bak. Mayla dedi, top bir ama dedi. Tızga dedi, bana o farka sayıcı vermedim dedim. Yet, mine hiç kandayı farka sayıcı on bir gayı hiç kim bir gayı kadastır dedim. Hakikaten bittası kadastırga yönetilgen, ikincisi ise ona o yönetilgen de yaptı, iyibiga. İyi, Surxondaryo viloyat. Kadastro bo'limidan tekshiruv chiqdi. Bu kitam berdi qulib. Keldi telefondan turib ko'rdi, yozib oldi, chizib oldi, rasmga tushirib oldi. Endi hozir men undan javobini so'rayapman. U aytayapti. Men dedi Denov tuman prokuroriga berib kelganman kadastro ilovasini i qarorda dedi. Sizga dedi Denov siz Denov tuman prokuroriga boring, qarorni sizga Denov tuman prokurori beradi deyapti. Men Denov prokuroriga boryapman. Dejurni bo'lsalar, men shunday shunday shu qaror bo'yicha keldim, mana qog'ozim. Haqiqatan shu qaror shu joyga bo'yicha jo'natilgan. Davay, shuni beringlar sen. U odam ishga kelmayapti. Ishga kelgan yo'q, prokuror. U kim o'zi u? Qanaqa odam bu? Denov tuman prokurorining yordamchisi, ya'ni familiyasini men ishim bo'yicha bir futbolchining familiyasini aytdi. Aslında bu Çaymardan mı ki o familya, prokurorun familyası? Yahya mı, Yahya Bek mi, ne falan? Lekin o şey Yahya Bek'te bir haftadan beri barımı tapalmayayım ben. Kana, kegan yok. Prokurorun altına kılışım gerek. Prokurorun kegan yok alışka diye yaptım. Dirci görmeli sana. Ne kılışım gerek? Kim de bu şöyle şey? Prokuror miyden şunu ne diyorsun? Prokuror kırgızmasa. 3 yılı 4 ay boğan bosa prokuror aldı gel. Beni bırım martı kırgızmadı. İltimos sizdan, o'sha prokurorning oldiga kirishimga yordam bering va mana shu mendan eshitgan gaplarni tekshirib ko'rishlarini so'rayman. Dalil isbotim bor, yetarli meniki. Rahmat. Hurmatli prezident, mana qarang, tuyibotgan jiydalarimni qarang, mana turishini qarang, kuyib qanday shoh osilib yotdi. Mana bularni qarang, mana jiydalarni mana sindirib, bu qanday bu xudodan qo'rqmaydigan odamlar bular. Mana buni sindirib, mana buni, mana bu jiydani tuyibotganini qarang, bu jiydalarni mana qarang. Hurmatli prezident, shunday ham bo'lish mumkinmi? Mana qarang, hurmatli prezident, mana jiydalarimni sindirmalar unda qitashaganini qarang. Qanday shu odam shunday ishni qiladi? Qachonki bu jiyda 10 yil deganda hosilga kiradi. Iltimos sizdan. Hurmatli prezident, mana qarang, bu mana bu meni ko'lim. Hozirgi 4 yildan beri mana shu ahvolga kelib qoldi. Men qaramaligim sababi mana bu ko'lni sotib olgandan keyin bu 22 fevralda iyulda kelib mana uni sotib oldidagi o'sha iyuldan boshlab mana bu ko'l ham meniki ekan. Davay ko'lni bo'shatasan deb meni ishatlarni qo'ymay, yurgizganini qo'ymay mana shunday qilyapti. Mana bu daraxtlarni ekkanimga 20 yil mana bu bitta mana bu jiyda 10 yil deganda hosil gapiradi. Mana endi bir 3 yil bo'ldi hosil qilgan mana buni bitib kesib tashladim mana buni. Qarang mana kesib tashladim mana butun tanalarini bitta mana. Shunchalik anovgaz inson ham shunday pishib mana tuyib turgan narsani shunday qilish mumkinmi inson zoti? Sudya Mustafayev bo'lganda agar shu qog'oz shuni kelib ko'rganda edi, bu taraqqi sen nimaga kechding, nimaga bunday qilding demasdan turib bir tomonlama endi qo'pol bo'lsa ham bu ko'rsoqol sudya desam ham battar bo'ladi-yu, bundan ham battar ne sudya ekan bor. Chunki men aytdim, chiqing, ko'ring, borib mana ko'ringlar, o'zingiz hal qiling desam bo'ldi dedi, hozir dedi kadastrga yozib beraman dedi. Boya to'xtatgandan keyin kadastrga chaqirtiraman dedi, hammasi keladi, hammasi tekshiradi. Lekin keyingi sudda kadastr ham esdan chiqib ketdi, Suriya ham esdan chiqib ketdi, hammasi esdan chiqib ketdi, mana shunday qoldi. Mana endi 2005 yilda mana sel olib ketgandan keyin mana meni qilgan ishimni qarang. 100 milliondan ziyod xarajat qilib mana shuni shuncha ko'tarib oldim. Endi uyim hali turishini qarang, mana daraxtlarim hammasi og'nab ketdi mana bunday sel yo'li. Ulajim yetmadi shuni baqamsa ko'tarishga oxirgacha ko'tarib borishga. Endi nima qilay, hurmatli prezident, yordam qiling menga. Boshqa hech ilojim yo'q sizdan boshqa. Bu yerdagi sudyasi ham, prokurori ham, hokimi ham meni hech qaysi inobatga olmayapti so'zimni. Iltimos sizdan. Meni dalillarim, isbotlarim bor, qog'ozlarim bor. Hatto hozir bitta prokurorning o'ziga 54 ta qog'ozga yozib, 2 ta arza topshirdim. Lekin 2 ta arzamning ham hech qanday anosi yo'q. Xat keldi uyimga. Sizni xatingiz tekshirib chiqildi. Hech narsasi anomiz yo'qligi sababli xat mana ungiz dela yopildi deb xat keldi uyimga hozir.
Lekin xatni so'rasam, EBBga bor, EBBga bor so'rayapman. Bizga hech qanday xat kelgan yo'q deyapti EBBdan. Nima qilishim kerak? EBB quloq solmasa, hokim quloq solmasa, prokuror quloq solmasa, men kimga borib yelanayin endi yana? Iltimos sizdan. Bitta menga bir yordamingizni ayamang mendan. Men bir baynalmilalchi jangchiman. Yoshim 73 dan oshdi. Endi qayerga borishim bilmayman. Balkim bugunmi, ertami o'lib qolishim. Agar men hozir o'lib qoladigan bo'lsam, mana balxona shundaygina o'tib ketadi, men bola chaqam quruq qoladi. Iltimos yordam qiling.